مثلا endi ko'proq aytardik masalan nimaga mana bu o'zbeklar ko'plari rossiyaga keladida deydi rossiyani fikrini ma'qullaydi rossiyani qiladigan ishini rossiyani rossiyani bunaqa bo'lib o'zlari qiynalsa ham yaxshi ko'radi deydiku sababini aytamiz endi u o'zbekistonda yashagan o'zbekistonda aytardik masalan har kuni boyagi bir birov misol qiladi birov har kuni 50 qamchi yeb katta bo'lgan u bolaligidan katta bo'lgan 50 qamchini yeb to endi 30 20 yoshgacha shundaqa 50 qamchi yegan so'kishi eshitgan 50 qamchi yegan keyin bu yerga birov bir xo'jayin almashadida u 15 qamchi yeydi yo 20 qamchi yeyapti 50 qamchidan 20 qamchi kamroqda u bu xo'jayinini yaxshi deb o'ylaydi xuddi shunday narsa rossiyaga kelgan o'zbeklar rossiyaga kelgan o'zbeklar o'zbekistondagi bor adolatsizlikni ko'rib kelyapti bu yerga keladi masalan soqqol qo'ysang hech kim indamaydi boshingni og'ritmaydi islomga baribir nisbatan diniga e'tiqodi e'tiqodga e'tiqodda erkinlik bor o'zbekistondan ko'ra rossiyaga nisbiy aytyapman yana bu ham rossiya o'zbekistonga nisbatan o'zbekistonga nisbatan mana shunday e'tiqod bor keyin borib masjidda agar o'rganaman desangiz dinni diningizni o'rgatadi boshidan boshlab nima qilib xohlasangiz arabcha o'rgatadi bolalaringizga dinni o'rgatadi maktabdagi bolalaringizga dinni o'rgatadi namoz o'qishingizga sharoit bor ishxonada ham o'qishingiz mumkin mana shunday narsa bu diniy masala keyin masalan eshityapmiz rahbarlar xohlagan xodimini so'kishi mumkin o'zbekistonda hokimlar xohlagan odamini so'kishi mumkin so'kmasdan turolmaydi ham iloji ham yo'q o'rganib qolgan unga o'sha makka mushruklari qanday so'kingan bo'lsa hozir o'zbekistonni o'sha hokimlari o'zi ma'lumcha endi bilmayman tepadagi yuqoridagi vazirlar ham so'kinadi deyishadi vazirdan tashqari nimalar ham so'kinadi hattoki o'shani og'zi qo'polligi nimani ham og'zi qo'pol deyishadi endi bilmadim uni ammo barcha vazirlarni og'zi qo'pol deyishadi vazirdan kattalarni ham og'zi qo'pol deyishadi endi tushunib olaveringlar vazirdan katta kimligini bilasizlar o'zlar xo'sh o'shanday rahbar masalan o'qituvchi bo'lsa o'qituvchi maktab direktoridan so'kish eshitib keladi bu yerda o'qituvchi keladida prorab masalan quruvchi bo'lsa ham unday so'kmaydi endi u darajada so'kmaydi yo u darajada qo'pol gapirmaydi mana shu ishni shu ishni shunday shunday qilib qo'y deydi shuni hisobiga o'zbeklar rossiyadagi adolat borda endi nisbatan o'zbekistonga nisbatan olib qaraydi mani fikrim shunday xalq shuning uchun shunday deb o'ylaydi masalan amerikaga chiqsa amerikadagi odam уже rossiyadagi o'zbekistondagi sharoitdan ko'ra amerikada ancha sharoit yaxshi namoz o'qishga ham undan ham erkinlik ko'proq endi masalan biza o'shani ko'rgandan keyin o'shanday hayot eng zo'r hayot mana shu bo'lsa kerak deydida endi hazrati umar davridagiday unaqa nimalar bo'lsa edi agar o'sha taraflarga qochilaydi odamlar ko'p o'shanday nima bo'laydi baribir islomda adolat hammasi islomda dinimizda adolat ku o'sha hozir dunyoda islom dini yo'q islom bilan boshqarilayotgan davlat yo'q bor afg'oniston bo'lyapti olim u ham to'la kuchga kirib o'shanaqa bir holatda emas ularni ham kamchiligi bor sunnatga qur'onga asosan boshqarilayotgani yo'q hali ham lekin boshlaydi endi imoratda hali endi amirlik bo'ldi imoratdan amirlikka o'tdi endi nasib bo'lsa bo'ladi xudo xohlasa u o'shanday adolatlarni mana shu demokratiya adolatini ko'rib odamlar bo'ldi mana shu adolat deyaptida shuning uchun shunday bo'lyapti shuning uchun shunday bo'lib qolyapmiz shuning uchun masalan u agar haqiqiy adolatni ko'rsa umarni adolatini o'qigan bo'lsa edi ham o'qitgani ham qo'ymaydi kitoblar o'qitgan qo'ymaydi islomiy kitoblar sayfiddin quddusni adolatini insofini eshitgan bo'lsa edi undan keyin ular
Hiç kaçın, hiç özünü müstakil fikri bulaydı. Özünü hak hukukları talep kılıç doğru gene İşte şu, bana şu hakimlerden bana, kur yapsalar ki hakimlerden seviyasını, başkasını, şimdi Uzbek halkından dümen kütahsız. Ya bu katta katta bu özünü faal dedi gel, ya bu dıva dedi gelenlerden hem ahvalını kuruyamız ki. Şunu hoca şu dedi bu karaydı Uzbek'in.